G'urur. Muallif Dilorom Qosimova. Hikoyani tinglashdan oldin hoziroq YouTube sahifamizga obuna bo'ling hamda yangi qismlarini birinchilardan bo'lib tinglamoqchi bo'lsangiz, hoziroq kommentariyada qadab qo'yilgan link orqali o'tib, Telegram sahifamizga obuna bo'ling. Uxlaganimda yetib borgan bo'lsang. Gulzira Jamshidni muz qo'yganiga o'zi uchun xursand bo'ldi. Axir yuzi kuchli qizarib, ishib ketganda qanday borardi Fotihaga. Ammo Jamshidga minnatdorchilik bildirish niyati yo'q edi. Shu sabab boshqa gapiga javob qaytarib, gapni burib ketdi. Bu minnatdorchilikning yangi usulimi? Jamshid qoshini chimirib qaradi. Uyg'on ho'kizjon, uyg'on. Men senga rahmat aytmadim, aytmayman ham. Haqiqatni aytganim uchun, yuzimga urib keyin muz bosganingiz uchun rahmat deyishimni kutmayotgandirsan. Bir chiroyli sizlab yurganding. Jamshid bu qiz bilan kun qorayguncha tortishsa ham, muz uchun minnatdor bo'lmasligini anglab, mavzuni burdi. Kecha bunga arzimasligingni isbotlab berding-ku. Boshdan adashmagan ekanman aslida. Jamshid chuqur uh tortdi. Bu qiz bilan faqat ahmoq odam bahslashadi. Agar o'ldiraman desang, o'lish oldi gapim qolib ketmasin deb battar vaysasa vaysaydiki, tirik qolish uchun tilimni tiyay demaydi. Qizim, nonushta tayyormi? Jamshid onasi kirib kelgani sabab Gulziraga javob qaytarmadi. Oyisi joylashishiga yordam bera boshladi. Tayyor oyijon. O'zim ham endi sizni chaqirmoqchi edim. Gulzira choy quyib qaynonasiga uzatdi. Kecha nechida kelding? Aytgandim-ku, ertaroq kel. Xotining uyga borish kerak deb. Ishim cho'zilib ketdi, oyi. Mas'uliyatli bo'lish kerak, o'g'lim. Menga qarayman deb ketishni orqaga surdimi? Sen shunga yarasha javob qaytarishing kerak edi. Xo'p, oyi, uzr. Jamshid onasini avaylab qilmasa ham xo'p derdi har doim. Nonushtadan keyin eltib qo'y uyga. Xo'p bo'ladi. Taksi chaqiraman. Taksida ketaveraman. Gapga aralashdi Gulzira. Taksi shahardan bu yerga kelguncha sen bu yoqdan shaharga yetasan. Jamshidga yoqtirmay ko'z suzdi Gulzira. Sal miyani ishlatish kerak-da. Kecha-kechgacha ham yaxshi edi miyam. Shapaloq urilganda miyam chayqalgan ko'rinadi, dedi Gulzira ensa qotirib. Jamshid onasiga bir qarab qo'ydi. Agar u Gulzirani urganini bilsa, Jamshiddan qattiq jahli chiqishi aniq. Qanday shapaloq qizim? Gulzira qaynonasiga jilmayib qaradi. Shunchaki o'g'lingizni gapiga moslab javob qaytardim-da, oyijon. Ha, mayli, siz tez nonushta qiling-da tayyorlaning. Kech qolmang, bolam. Xo'p bo'ladi. Ha, rostdan imillamay tezroq tayyorlan. Tashlab qo'yaman. O'zimni ham ishlarim bor. Mashinang yo'q. Gulzira qaynonasi yonidaliklari sabab gapini to'g'rilash uchun yo'tal tutgandek 3-4 marta yo'talib oldi. Mashinangiz yo'q-ku, dedi o'qrayib qaragan Jamshidga tilida yaxshi ohangda gap chiqargan bo'lsa ham, ko'zi bilan zahrini sochib. Sen o'zingdan katta gapirganda xo'p deginda, toshbaqaga o'xshamay tez-tez harakat qilgan. Toshbaqalik ham yoqimli ekanda. Muz olib kelgan toshbaqa haqidagi ertakni eshitganmisiz? Dedi u qosh qoqib. Jamshid Gulziraga uylanganidan buyon deyarli odatga aylangani uf tortdi. Voy qizim-ey, kech qolasiz. Gap sotmay tez-tez harakat qilsangiz-chi. Xo'p, oyijon. Gulzira piyolada qolgan choyini ichib bo'lgach, yuziga Fotiha tortdi. Men tayyorman. Gulzira o'ziga yarashgan, milliy va zamonaviy moda uyg'unlashgan kiyimda chiqdi. Ketdikmi? Namuncha? To'yga ketyapsanmi sen? Ha, to'yga bo'lmay, azaga ketyapmanmi? Singlimni Fotiha to'yi-ku. Xuddi ahmoqmisan degandek qiz nima munosabat bilan ketayotganini eslatdi. Pardozing ham 4 kilomi deyman. Oshirib yubormadingmi? Uyda doim asosan o'xot qilib yurgani sabab yengil pardozi ham Jamshidga bo'rttirilgandek ko'rindi.
Allohga shukr, husndan qismagan. Chiroyi tarqatayotganda meni ayamay siylagan. Asli yuzimga ortiqcha pardoz ham kerakmas, ammo pardozimni tozalab, qarang o'g'lingiz unamadi pardozga deb oyijonning oldiga kirsammikin-a? Faqat oyoq bilan emas, chap yuzim bilan. Ey Alloh, o'zing sabr ber. Chiqmaysanmi? Pardozim? Gulzira nishonga urgani sabab jilmayib savol nazari bilan qaradi Jamshidga. Chiq mashinaga dedim. Pardozinggayam seni. Jamshid kalitni buradi. Gulzira esa uni yana bir bor gap bilan yedirib yenganidan faxrlanib mamnun qiyofada mashinaga o'tirdi. Yaxshimisan singlim? Xonasida o'ychang o'tirgan singlisini quchdi u. Yaxshimasman opa. Yomonman. Ichimga chiroq yoqsa yorishmaydi. Nafas olishim qiyinlashib ketyapti. Go'zal singlim o'zimni. Nima uchun biz bilan bunday bo'lyapti ekan? O'zingiz yaxshimisiz opa? Qiynalmayapsizmi? Gulhayo taqdirida tuhmat, g'iybat, umuman o'zga muhitda yashash hammasi birdaniga kelgan. Ammo yuz ko'zdan hali ham so'limagan opasiga qarab hol so'radi. Opasi juda kuchli qiz, har doim shunday bo'lgan. Yuzidagi mag'rurlik, tabassum hech qachon nima bo'lishidan qat'iy nazar yo'qolmaydi. Meni bilasan-ku. Tegirmonga tashlashsa, bir qop unni orqalab chiqaman. Bir emas, ikki deng. Gulhayoni nur qochgan yuziga kulgu yugurdi. Ana o'zing bilasan-ku. Yana so'raganingni qara. Jilmaydi Gulzira ham. Dadasi Gulzira keldi. Gulzoda opa yerini oldiga kirib, asta gapirdi. Ko'rishib qo'ymaysizmi? Meni ko'zimga ko'rinmasligini iloji yo'q-ku. Imkon qadar mendan uzoqroq yursin, ketgungacha, dedi Azamat aka sovuq ohangda. Dadasi axir unda nima ayb? Majburlikdan turmushga chiqmadimi? Agar o'sha yigit bilan turmushni xohlaganda, o'z joniga qasd qilib nima qilardi? Agar shu qizing bo'lmaganda, hozir Gulhayo ham shu ahvolga tushmasdi. Hammasiga o'shaning sabab. Uni deb Gulhayoni hayoti ham barbod bo'lyapti. U shunday bo'lsin debdimi? Bas qil. Agar boshqa gaping bo'lmasa chiqib ket. Menga quda tarafdan mehmonlar kelguncha tinchlik kerak. Gulzira singlisi bilan biroz suhbatlashgach, garchi dadasidan xafa bo'lsa ham, kichik boshini tik saqlamaslik kerakligini o'ziga uqtirib, dadasi bilan salomlashish uchun uni qidirdi. Tashqaridan topa olmagach, qayerda ekanini taxmin qildi. Xonaga kirmoqchi bo'lganda, ota-onasini gapini eshitib, eshik oldida turib qoldi. Gap o'zi haqida ketayotganini va gap salbiy fikrlarga to'la ekanini eshitgach, nogohon ko'zlari yoshlandi. Dadasini oyisiga xoli qoldir degan gapidan keyin eshik oldidan uzoqlashdi. Qarindoshlari g'alati qarashlari, har xil gap qilishlarini taxmin qilib, yana singlisini xonasiga qaytdi. Dadam bilan ko'rishdingizmi? Kirishi bilan tez qaytganiga hayron bo'lib so'radi Gulhayo. Topolmadim. Yolg'on gapirdi. Biron ishi borda tashqarida yo'q ekan. Ha, dadam juda band odam. Shunday. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Gulzirani qaynonasi singlisiga qo'ng'iroq qilgandi. U tarafdan uzoq kuttirmay javob berildi. Va alaykum assalom, singlim yaxshimisan? Men yaxshiman. Sen bir kelasanmi, meni oldimga degandim. Muddaoga o'tdi qaynonasi. Tinchlikmi opa? Mazangiz qochdimi yana? Uyda bir o'zimman hozir. Kelsang bir ikki maslahatli ish bor edi. Xo'p opa, yarim soatlarda boraman. Kutaman. Gulzirani qaynonasi telefon o'chgach, o'yga toldi. O'ylagan ishini qilmasa bo'lmaydi. Gulzira Fotiha to'yi xuddi ajalidek kayfiyatsiz singlisiga qarab, ichidan qirindi o'tdi. Balki dadasini gapi to'g'ridir. Bu ishlarga Gulzira o'zi xohlamasa ham sababchidir. O'pkasiga havo yetib bormay, chuqur-chuqur nafas olarkan. Atrofga endi e'tibor berdi. Yig'ilganlarning yarmidan ko'pi fotihalanayotgan juftliklarga emas, Gulziraga qarab, kamiga bir-birlari bilan vissillashib turishardi.
Battar nafasi qisib, yuragi siqdi. O'zini u davradan olib chiqib ketdi. Oshxonaga kirib, muzdek suvni ichib ko'zlarini yumdi. Shu on bir tomchi yosh suzib chiqdi ko'zidan. Bekor keldimmi desam, singlim xafa bo'lardi, ammo odamlarning nigohi. Sen kuchlisan Gulzira. O'sha kir nigohlari qarshisida mag'rur turishing kerak. O'ziga o'zi dalda berib, ko'z yoshini artdi-da, qaddini rostlab tashqariga chiqdi. Gulzira, sen turmushga chiqdingmi yoki boshqa bironta shaharga ketdingmi? Gap so'zlar tinchigungacha. Tashqariga qaytib chiqqaniga 2 daqiqa bo'lmay, bir-ikki qarindosh ayollari o'rab olib savolga tutdi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Bilmaganim uchun, ya'ni taxmin qila olmaganim uchun so'rayapman-da. Unda javobni men sirligicha qoldirib, sizni mulohaza-yu fikringizga qoldiraman. Qani bir bosh ko'tarib qo'yingchi, balki javobi topilib qolar. Gulzira ulardan uzoqlashdi. Baxtli bo'l singlim. Sen eng go'zal baxtga loyiqsan. Albatta baxtli bo'ladi. Uni o'zim baxtli qilaman. Homid bir qancha vaqt avval ayolim bo'ladi deb xayol qilgan, ammo taqdirlari o'xshamay qolgan qizga sinchiklab qaradi. Baribir bu boshqacha edi-da. Yetilgan qiz. Singlisi esa ichida o'ylarkan, ko'zda skaynerlab 2 qizni solishtirdi. Singlisi esa juda nozik. Hali yaxshi ulg'aymagan. Shunday bo'lmasin-amchi. Gulzira unga javob qaytargach, xayollarini tarqatdi. Gulzira biroz yaqin keldi unga. Agar qaslashib, singlimni hayotini o'yin qilsangiz, mendan yaxshilik kutmang. Uyingizga o't qo'yaman kerak bo'lsa. Gap ohangingdan, singlingdan meni rashk qilding deb tushundim, dedi Homid faqat qiz eshitadigan qilib past ovozda. Ko'nglimni ko'chasi. Seni yaxshi ko'raman singlim. Gulhayoga kulib qarab qo'ydi-da, ulardan nari ketdi. Shu ho'kiz Jamshidga Fotihamni buzgani uchun rahmat aytaman deb hech ham o'ylamagandim o'sha payt. Insonlarni yaxshiroq bilganim sari unga bo'lgan jahlim kamaygandek. Gulzira o'ziga o'zi gapirib xo'rsindi. Kimni mashinasi bu? Amir do'sti Jamshiddan so'radi. Qishloqdagi bir oshnamniki, dedi Jamshid mashinaga bir qarab qo'yarkan. Qaytasanmi qishloqqa? Kun kech bo'lib qoldi, yoki onamga aytaymi, bironta xona tayyorlab qo'yardi. Biznikida qolasan. Yo'q, qola olmayman. Qaytaman qishloqqa. Bir yo'la Gulzirani olib ketay deyapman. Gulzirasi kim endi? Xotinim. Xotiningning ismi Gulzirami? Ha. Jamshid tushunmay qaradi. Gulyuz Gulzira. 2 qizni ismini aytib jilmaydi. Gulzorda qolib ketibsan-ku oshna. Bu ikkisi bir-biri haqida xabar topsa, ularning holatiga klip nomi ham tayyor. Gullar iztirobi. Amir o'zini gapiga o'zi kuldi. Qo'ysangchi. Gulyuzni bilmadim-ku, Gulzira meni deb iztirob chekadigan qiz emas, dedi ichida o'ziga o'zi. Rostida shunday vaziyatda bo'lsa, nima qilasan? Bilmadim. Bunday vaziyatga tushish niyatim yo'q lekin bir kun ikkisidan birini tanlashingga to'g'ri keladi. Jamshid javob bermadi. Shunchaki o'yga toldi. Opa, siz qolasizmi? Gulhayo mehmonlardan ajralib, opasining oldiga keldi. Bilmadim, oyijondan so'ramabman shuni. Qolsam qolaveraman. Eringizchi? U pastkashdan so'rab ish qilmayman. Gulzira gap tugamay telefoniga begona raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. Kim bo'ldi bu? Hayron bo'ldi. Begona raqam bo'lgani uchun birinchi qo'ng'iroqqa javob bermadi. Yana qilyapti. Oling kim ekan? Dedi Gulhayo opasiga. Hozir. Gulzira yashil tugmani surdi. Alo. Buncha javob berishing qiyin. U tarafdagi ovozdan hayron bo'ldi. Jamshid? Ha, men. Fotiha to'y tugay deb qoldimi? Raqamimni qayerdan oldingiz? Nima ishing bor bu bilan? Senga savol berdim. Hali tugamadi. Yarim soatda uyingiz oldiga boraman. Tayyor bo'lib tur.
Nega? Uyga ketamiz, nega bo'lardi? Men qolmoqchi edim, dedi Gulzira Jamshidni gapi yoqmay. Qarang-a, kimdan so'rab? Kimdandir so'rashim shartmi? Kecha kelolmadim-ku sizni deb. Bugun qolishimni o'ylagandim. U kechagi kun edi. Tongda kelgansan, chillalik kelinni 2 sutkalab qolishga balo bormi? Siz yarim soat. Jamshid Gulzirani oxirigacha eshitmay telefonni o'chirdi. Nima dedi? Yarim soatda olib ketar emish ho'kiz, dedi Gulzira ko'zini suzib. Opa, chorva mollariga mehr beryapsizmi? Tilingizdan ho'kiz so'zi tushmay qolibdi. Gapirma singlim. Sigir tug'dirib, uni sutini sog'dim desam ishonasanmi? Yo'q, siz-a? Ha, men aldamayapman. Sigir sog'ishga majbur qildi bu ho'kiz. Sizni tasavvur qila olmayapman. Siz sigir sog'dingizmi? Kulmadi, hazil emas bu. Opa singilni kayfiyati biroz ko'tarildi. Xo'mrayma, dedi mashinada ketishar ekan Jamshid oynachadan qizga qarab. Men qolmoqchi edim. Ertaroq aytish kerak edi. Men shunga qarab rejalardim ishlarimni. Ertalab aytish yodimdan chiqibdi. Kechgacha ham aytsang bo'lardi. Ha, naskiyingizga qo'ng'iroq qilibmi? Raqamingizni bilmasam qanday so'rayman? O'zingiz insof qilib qoldirsangiz bo'lardi. Saqlab ol raqamimni. Shartmas. Kerak bo'lib qoladi. Xo'pda, jilmaydi bir nimani o'ylab Gulzira. Bu kulgu bilan yana qanday shumlikni o'ylading? Jamshid oynachadan qarab savol berdi. Voy, men qachon shumlik qildim? Bir yuvoshgina qiz bo'lsam. Ha, juda. Seni yuvoshliging oldida mushuk xijolat. Nega kesatyapsiz? Rostdan yuvosh qizman. Hamma shaharlik ham sizga mol tug'dirib, sigir sog'ib yurmaydi. Jamshid o'ychang oynachadan qarab qo'ydi qizga. Rostdan ham tillashaman desa, tili bir qarich. Ammo moslashuvchanlik tarafdan ham Alloh qismagan ekan uni. O'zi aytganidek hamma ham qilib ketavermasdi. Mana bo'ldi, bittada taniydigan qilib saqlab oldim, dedi Gulzira jilmayib. Uning ovozidan Jamshid o'ylarini ozodlikka chiqardi. Nima deb saqlading? Bilishingiz shart emas. Ber, bitta ko'ray. Rolni bir qo'lida ushlab, bir qo'lini orqaga uzatdi. Mayli, ko'ring. Ko'lgudan o'zini arang tiyib telefonini Jamshidga berdi. Ey Xudo, menga o'zing sabr ber. Jamshid shunday deganda Gulzira shunchaki jilmaymadi. U rohatlanib kuldi. U Jamshidni ho'kizjon deb yozib, kamiga yoniga ho'kizni kallasi bor stiker ham qo'shib qo'ygandi. Sen qiz qanday kunda binoga kelgansan o'zi? Hafta boshi dushanbada. Zo'rmi? Ayniqsa yonidagi stiker. Jamshid o'zi bilmaydi. Gulzirani o'rnida boshqa biron kim bo'lganda, bunday saqlovni o'zini kamsitilish, yerga urilish deb qabul qilib, jahlda nimadir qilishi, qattiq gapirishi mumkin edi. Ammo Gulziraga nega unga jahl qilmadi, hatto o'zgartir ham demadi. Qizni ermak qilgandek qosh qoqib, beg'ubor kulganiga mahliyo bo'lib qoldimi? O'zi ham soniyalar avval ko'rgan saqlovni ko'z oldiga keltirib jilmayib qo'ydi. Oyijon yolg'iz emasmilar? Darvozdan kirib kelishar ekan, Gulzira qaynonasi kim bilandir suhbatlashayotganini eshitib so'radi. Xolam kelgan ekan. Boya oyim qo'ng'iroq qilib, ishlaringni ham qilaver, yolg'iz emasman, xolang kelgan degandilar. Jamshid izoh berdi qizga. Erta kelganmi? Ha, tushlikdan avval edi. Men kirayonda oldilariga. Gulzira qo'lida oyisi Fotihadan berib yuborgan yeguliklar bilan oshxona tomon yurdi. Men kiyimimni alishtirib chiqaman. Xo'p. Gulzira ortiga bir qarab qo'yib yo'lida davom etdi. Assalomu alaykum. Gulzira oshxonaga ochiq chehra bilan kirib keldi. Yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Siz yaxshi keldingizmi, xolajon? Hali qo'lidagi narsalarini qo'yib bo'lmay hol so'rashga tushdi. Uzr, kech qolib ketdim. Xolajon, kelganingizni xabar bermabsizlarda, ertaroq qaytardim. Hech qisi yo'q kelin. Opam bilan yolg'iz bir chaqchaqlashdik-da.
dedi xolasi opasini shirin suxan keliniga havas bilan qarab. Ha, unda yaxshi. Hozir dasturxon yozaman. Oyim Fotihadan sizlarga ham ilinib, shirinliklar va yeguliklar berib yuborganda. Gulzira bir zumda topganini sochib, dasturxonni to'ldirib tashladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida sahifamizga hoziroq obuna bo'ling. Hamda kommentariyada qadab qo'yilgan link orqali o'tib, Telegram sahifamizga obuna bo'ling. Telegramda bundanda qiziqarli hikoyalarni ham tinglab borishingiz mumkin bo'ladi. Hoziroq Telegram sahifamizga qo'shilib olishingizni maslahat bergan bo'lardim.